Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Navbatdagi mashinamiz Lamborghini Aventador. 1 yoshdan 9-10 yoshgacha bolalar bemalol hayda oladi. To'rtta motorli bo'ladi. Balonlari резиновый bo'ladi har doimgidek. Ular кожаный bo'ladi, безопасный kamarlari mavjud. 50-60 kilogramgacha bemalol вес ko'tara oladi. Faralarni yonishiga e'tibor beringlar. Juda ham chiroyli qilib ishlangan. Orqa ko'rinishlarini ham chiroyli qilib ishlangan. Lamborghini такой yozuvlargacha bor. Ichki ko'rinishlari, eshiklari yuqoriga ochilinadi. Ko'rishinglar mumkin, juda ham boshqacha dizaynda. Bari multimediali bo'ladi. Muzikalarni o'tkazsa hamda signalni chalsa bo'ladi. E'tibor beringlar, akalar, monitorligi bo'ladi bu. Monitorlar такой hammasi ishlaydigan bo'ladi. Bola o'zi mustaqil hayda oladi yoki pultdan masofadan boshqarish ham mumkin. Komplektda pulti, quvvatlagichi hamda shunaqangi ключ lar chiqadi. Hurmatli obunachilar, kimga shunaqa xizmatlar qiziq bo'lsa, quyidagi nomerlarga aloqaga chiqib, buyurtma berishinglar mumkin. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatlarimiz mavjud.